Senat huzuridagi yoshlar parlamenti tashabbusi bilan yoshlar madaniyat va sport masalalari qo'mitasi hamkorligida madaniyat sohasidagi to'garaklarga yoshlarni jalb etishning dolzarb masalalari mavzusida davra suhbati tashkil qilindi. Xo'sh, bolalarni to'garaklarga jalb qilish holati qanday? Ma'lumotlarga ko'ra, madaniyat markazlarida 4000 ga yaqin to'garaklar faoliyat olib boradi. Afsuski, ushbu to'garak va kurslarga qamrab olingan bolalarning soni atigi 0.7% nigina tashkil etadi. Bunga sabab nima? Umuman bugungi kunda o'g'il-qizlar darsdan bo'sh vaqtlarida nimalar bilan mashg'ul? Muhtaram prezidentimizning hozirgi kunda ta'lim tizimiga berayotgan e'tiborlarini asosida yangi chiqarilayotgan mana farmon va qarorlar ijrosini ta'minlash maqsadida maktabimizda to'garaklar faoliyati oldindan yuritilib kelayotgan bo'lsa-da, hozirgi kunda mana shu to'garaklarni jonlantirish uchun juda katta amaliy ishlarni amalga oshirmoqdamiz. Ya'ni jumladan hozirgi kunda yangi o'zimizni tikuvchilik to'garagini ochmoqchimiz. Tikuvchilik to'garagiga kichkinagina tikuvchilik sexi tashkil etib, unga mutaxassis jalb etgan holda o'quvchilarimizni kasbga yo'naltirish ishlarini takomillashtirishga harakat qilyapmiz. Bu yo'nalishda o'quvchilarimiz ertaga mustaqil hayotga qadam qo'ygan paytida yuqori sinf o'quvchilarimiz hayotda qoqilmasligi uchun maqsad qilib qo'yyapmiz. Bundan tashqari musiqa to'garaklarining faoliyatini jonlantirishni ham hozirgi kunda harakat qilyapmiz, kuchaytirishga harakat qilyapmiz. Yana ta'lim tizimida berilayotgan e'tiborlardan biri dars jarayonlarida metod birlashmalar faoliyatini kuchaytiryapmiz. Metod birlashmalarda tajribali ustozlarni yosh o'qituvchilarga berayotgan o'g'itlarini yangiliklardan xabardor bo'lgan holda yangi metodlarni ta'lim maktabda o'quvchilarga yetkazib berishda jonbozlik ko'rsatishi uchun bir qator rejalarni ham amalga oshirib kelmoqdamiz. Maktabimizdagi ustozlarimiz hammasi sidqidildan faoliyat yuritadi. Mana shu o'z ishiga sidqidildan jonbozlik ko'rsatib ishlashadi. Bundan tashqari fanlar aro tadbirlarimiz ham juda muntazam yaxshi tashkil etilgan. Bu bizda an'anaviy tusga kiritilganda yaqinda Zahiriddin Muhammad Bobur, Mirali Sher Navoiy tavalludiga bag'ishlab juda chiroyli tadbirlar uyushtirdik. Tadbirga mana shu tumanimizdan, viloyatdan oila va xotin-qizlar bo'limlaridan tashrif buyurishdi. Bizda juda ham chiroyli tadbirlar tashkil etildi. Bugungi kunda mana hozirgi kunda fevral oyida mana shu biz yaxshi tayyorgarlik ko'rib, birinchi marta tug'ilgan mana Zulfiyaxonim ijodiga bag'ishlab juda katta chiroyli tantanali tadbir o'tkizdik. Tadbirdan ko'zlangan maqsad farzandlarimizni mana shu Zulfiyaxonimdek, Hamid Olimjondek mana shu ijodlarini hamda umr yo'llarini ularni bosib o'tgan ijodlarini yanada o'quvchilarimizni ongiga singdirib borish, o'quvchilarimiz o'rtasida ham mana shu ajdodlarimizni, jadidlarimizni hurmat qiladigan, e'zozlaydigan farzandlar bo'lib tarbiyalashni maqsad qilib qo'yganmiz. Yurtimizda har yili bahor fasli xalqimizning suyukli shoirasi Zulfiyaxonim tavallud kuni bilan boshlanadi. O'zbek ayolining sadoqati, muhabbati va nafosati timsoli bo'lgan Zulfiyaxonim o'zining durdona asarlari, boy ijodiy merosi, milliy adabiyotimiz rivojiga qo'shgan munosib hissasi bilan barchaga namunadir. Shoira tavalludining 109 yilligi munosabati bilan o'tkazilgan tadbirda ayni jihatlar tilga olindi. O'quvchilar shoiraning betakror ijod namunalaridan parchalar o'qishdi. Senga tutayotir, go'tir savat, jannat bog'lasi. Bir gapdi endi. Muntasir ikkimizga qavatma-qavat. Bundan xotirlaydi kelajak avlod, o'sha sog'inchlardan zafaron bir kun, o'sha sahni kuylagan xushovoz bir kun. Bana bak.
bahor fasli ham yaqinlashib kelmoqda. Bahor faslining ilk kunlarida Zulfiya xonim tavallud kunini nishonlamoqdamiz. Zulfiya xonim izdoshlaridek yoshlarni tarbiyalash albatta biz ustozlarning qo'lida. Zulfiya xonim she'ridan hozir sizga ozgina aytib bermoqchiman. Hamon e'tiqodim haqiqat haqdir. Sozlayman yuzimni tutib kabaga yemira olmaydi. O'tkinchi taqdir osuda o'tadi. Ruhum abadga. İzozlar, ardoqlar uchun tashakkur. Asli siz oftobim, men ziyosiman. Dorlomon kunlar. O'tsin tashakkur. Baxtim shul O'zbekning Zulfiyasiman. Hozirgi qizlarimizni ham Zulfiya xonimdek aqlli, shoira qizlar yetishib chiqishiga albatta biz ishonamiz. Salqin saharlarda bodom gulida. Binafsha labida yerlarda bahor. Kuşlarning parvozi, yillarning nosi, baxmal botiylarda, qirlarda bahor. Mazkur maktabda bugungi kunda 300 ga yaqin o'quvchi tahsil oladi. O'tgan yilgi natijalarga ko'ra 70% bitiruvchi davlat granti asosida oliy ta'lim muassasalariga o'qishga kirdi. 12 nafar o'quvchimiz o'zlari she'rlar yozishga harakat qiladi. Mana bir nafar o'quvchimiz juda chiroyli bo'lib, Zulfiya xonim ijodiga tayyorgandi. Ko'rishi bilan birga bu yil Zulfiya xonim mukofotiga nomzodlikka da'vogar o'quvchilarimizdan hisoblanadi. Har kuni maktabga kelganda qadam qo'yar ekanmiz, ichki bir nima deydi, juda ham chiroyli kayfiyatda kirib kelamiz va mana shu kayfiyatni bolajonlarga ulashishga harakat qilamiz. Mana shu davrda biz juda ham ko'p yutuqlarga erishdi maktabimiz qisqa muddat ichida bo'lsa ham. Jumladan fan olimpiadalarida respublika bosqichlariga chiqardik. Har yili oliy ta'limga o'quvchilar 76% 80% natijada oliy ta'limda faoliyat olib boryapti. Ko'pgina shogirdlarim yetishib chiqchi vaqt ichida chinakam ayol kishiga Alloh tomonidan beriladigan baxt bo'lsa, mana shu baxtlar bariga erishgan ayolman deb ayta olaman. Oilada mehribon ona, jamoada maktabda mehribon ustoz ham faoliyat yuritaman. Men mana shu kasbni tanlaganimdan juda ham baxtliman. Allohga ming marta shukrlar aytaman. Men farzand o'quvchilarni juda ham yaxshi ko'raman. Garchi pensiyada bo'lsam-da, ishimni bir necha yillar davom ettirgim kelaveradi. Hozirgi barcha shart-sharoitlar, o'quvchilar, o'qituvchilarga berilgan shart-sharoitlardan birinchisi ularning maoshlariga keladigan bo'lsak, hozirgi davrda mehnat qilgan, izlangan o'qituvchi hech qachon ortda qolmayapti. Izlagan natijasiga erishyapti. Attestatsiyalar, sertifikatlarning berilishi o'z ustida ishlagan o'qituvchi hech qachon ortda qolmasdan o'zini barcha niyatlarga erishyapti. Ana shu ustozlarning ichida o'zim ham mehnat qilayotganimdan juda ham faxrlanaman. Hozirgi davrdan berayotgan tinchligimizdan, ta'lim vazirlarining berayotgan ko'rsatayotgan yo'l-yo'riqlardan, har xil noananaviy uslublardan foydalanishga mahorat darslari har bir o'qituvchilarga hozir yaqqol ko'rgazmali qurol berib turibdi-da. Mana shular bilan izlanib, o'qib, ishlasak biz o'z kasbimizni sevgan inson bo'lamiz. Men yoshim o'tgan sayin o'zimni mana shu kasb tanlaganimdan yana ham g'ururlanib ketyapman. Yana ham o'zimga kuch-quvvat mana shundan yig'yapman. Sen shohu men benalo luft aylab faryodim eshit nodira bodi sabodin senga sol etgalib qilding sho bu g'azalni ta'bini shodim eshit. Men barchidoyman qo'ng'iroq kelib og'am alpomish allarning begi o'ziga bek qadrdon o'zbek urug'i men o'zbek qiziman barchin begoy. E'zozlar ardoqlar uchun tashakkur. Asli siz oftobi men ziyosiman. Tonglaringiz kursin, doru lamon xur. Baxtim shul O'zbekning Zulfiyasiman. Tadbirda Zulfiya xonim hayoti va ijodi haqida ma'lumotlar berildi. Uning hayot yo'li yoshlarga ibrat ekani e'tirof etildi. Zero Zulfiya xonim nafaqat shoira, jamoat arbobi, balki oddiy o'zbek ayoli, jonkuyar ona va ustoz sifatida ham zamondoshlari tashvishiga sherik va yelkadosh bo'la oladigan mo'tabar simodir.